Uyingizda qiz bormi? Bilingki, Alloh sizni yaxshi ko'ribdi. O'g'il farzand ko'rgandan qiz farzand ko'rganda ko'proq xursand bo'lishligimizni dinimiz tavsiya qiladi. O'g'ilga qanaqa xursand bo'lamiz? To'g'ri, o'g'il kerak, shu dunyoda tayanch, shu dunyoda boquvchi, qaruvchi. Qiz esa oxiratni tayanchi bo'ladi. Eng ko'p xursand bo'lgan ota bo'lish kerak. Chunki bu qiz eng ko'p sharafni otaga keltiradi. Endi e'tibor qiling, uchta qizni tarbiya qilgan kimga jannat? Otaga jannat. Ona yo'q. Mukofotda ona yo'q. Vaholanki uchta qizi tuqqan ona-ku. Joni xatarda qolgan ona-ku. Kechasi bedor bo'lib ko'krak bergan ona-ku. Yoniga olib ro'zg'or, osh ovqat, ish o'rgatgan ona-ku. Qiz asosan ona bilan bo'ladi-ku. Mukofotga kelganda ona yo'q, azizlar. Otaga jannat. Ko'rdingizmi, qiz mehnati onaga, mukofoti otaga.